Mana bunaqalar rosa ko'paydi-da. Kamiga asosiy yo'lga tushib olib ham toshbaqaga o'xshab sekin sudraladi. Bos, bos. Signal chal. Qaqa bosadi, signal chalyapman, o. Yur, bos, bos. Signal ber. Просто Toshkentni kataysa qilgan kelganmi bu? Ha? Ana shu umuman mashina haydashni bilmaydi. Nima demoqchi endi? Ne? Baxtli-ku. Ye, hormanglar ham qishloqlar. Bu deyman, ja shoshasizlarmi? Yo'q, shoshmayapmiz. Nima edi? A, tinmay orqamdan signal chalasizlar. Tinchlikmi? Sani mashinangni tanidikda. Shunga chaldi. Yo'q, e. Kecha qishloqdan akam kelgan. Moshin akamniki. Yangi moshin, kecha bozordan olingan. E, akangnikimi, otangnikimi, yo'lingni bilib chetroqdan yurgan. Tushundingmi? Toshkentga kelganiga 3-4 kun bo'lib, variantga olingan moshinga 01 taqib olib, 01 larga signal chalishga duxi yetmasdan ko'chada yurganda adeganda 70, 80, 90 larga tinmay signal chalaverish g'alati emasmi? Olis olislarda ey qolgan qishlog'im. O'zlaringda bo'ringizlar. Toshkentliklar. Har sahar, har sham ko'zlari yo'limda ey qolgan qishlog'im. An? Bu ne ekan tez yursa? A, biz gaz berdik-da. Shunga yurdi. Ko'zlari yo'limda ey qolgan qishlog'im.